Roblox degan biz bugungi videoda Amirchik va Sirojboy bilan birgalikda juda ham zo'r o'yin o'ynaymiz. Ko'rib turgandek orqamda mana zonam, bazam va showroomim bor. Bular bitta o'zimni mashinalarimni qo'yaman bola. Hozir menda qanaqadir Matizim bor. Matizmi, Sparkmi bilmayman. O'sha Matizim menga olib kelgan pullarni man bu yerga shopga borib turib, o'zimga raketa sotib olib, bu raketa orqali mashinani portlatmayman bola. Bu orqali biz lucky blocklarni portlatamiz. 1,5 kalik lucky block chiqdi. Olamiz. Buni ham olaman. Buni ham sotib olaman. Buni ham sotib olaman. Короче, lucky blockni qo'yamiz qayerga? Endi mana bombani olib turib, lucky blockni otib portlatishimiz kerak bo'ladi bolalar. Bizga qatga o'tsak ham bu portlab turaveradi. Ko'rdinglarmi? Короче, bitta lucky blockdan moshina tushadi, unga Porsche berildi hozir. Qo'y, nima bu? Corvette bolalar, Corvette degan moshina bu. Qara, aytga qo'yamiz lucky blockni, bu ham qo'yamiz bolalar. Endi otamiz, bu sekundiga 300 dollar berar ekan. Buni kuchaytirsa 5 ga. Yaxshi bolalar. Amirchi nima qilyapti bu yerda? Bor o'zingiz o'rningga, ukam. Da, Porsche ber. Oy, buni qaralar, 500 dollar sekund. Oho, bolalar, menga вообще dahshat mashina tushyapti. Mana 23 ga pulim bor bolalar. 23 ga pulim bor. Tekinga yerda Bugatti Chiron berar ekan bolalar. Yo, Nissan yoki bu? Qanaqa mashina bu? Biladiganlar kommentariyga yozib qoldiringlar bolalar. Mana yerda 3 ta mashina bor, mana bilan dahshat mana. Mana мусор mashinalarni olib tashlaymiz, bularni sotib olamiz, keyin selga borib turib, keyin bu yerda hozir pullarni yig'ib turib storyga kirsak, nima bor bu yerda? 72 ta Robuxga bolalar bitta. Oy oy oy. 0,1 foizlik bu nima bu? 1,2 billion sekundiga berar ekan bolalar. Yo my yo. Aytdi, server lag bor ekan. 2x легендарный lucky block spawn bo'ldi. Lekin men ochdim. 1 million dollarga. Qanday desam 1 million dollarga, тупой? Kallang ishladimi? Oldim ben. 50 kalaga chiqdi bo'ldi. Yo my yo. Hey, 50 kalaga oldim. bundaki ne? Hozir mana bo'ladi yangilarini. 45 ga yana uni olamiz bo'ldi. Qani, давай ochamiz. Sen nima xuyit uyi? Qayerdan 88 million olding? Qayerda o'ynaganmisan bu o'yinni? Ko't. O'ynagan ekan bu o'rlaminchi. Nechasida qilyapti u? Mashinnik o'ynagan ekan, o'ynagan. O'ynab olgan. Voy, voy ko'ta o'ynab olgan. Da, boshida o'ynaganman deb aytib qo'ydi. Keyin o'ynamaganman deb turib oldi. Voy, bu retro qanaqa mashina bu? 350 GTD. 32 dollarlarım vardı. Girdim, çekene sefer tutacağım. Aldashga yosh bola yaxshi. 2,5 kalikim bormadi. 5 milyon çıktı mı? Давай, nima deysizlar, bolalar? Storyga kirib 72 ta Robuxga bolalar, Rainbow Lucky Block ochmasimizdan oldin mana bu yerda bolalar 36 Robux Sakura Lucky Block ochib ko'ramiz. Iltimos, bizga 0,1 foizlik mana shu qizil Ferrari'mi bu nima? Ferrari'dan bersin yoki mana Bugatti'dan berish kerak bolalar. Yoki bu Bugatti bo'lsa ham bo'laveradi bizga. 12% shans bor ekan. Qani bitta ochib ko'ramiz 36 Robuxga. To'y ketdi. Iltimos bolalar, qanaqangi narsa tushadi deb o'ylaysizlar bolalar? Videoga like bosib, kanalga obuna bo'lganlarga bolalar, mana shunaqa judayam zo'r mashina tushadi mana shunaqa lucky blocklardan. Buni ochish uchun buni ham portlatish kerak. Oy, qani, iltimos, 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 iltimos. 200 kalik Sakura bolalar, легендарный Golf degan mashinasi bolalar. Oy, mana yerda mutatsiyalargacha bor ekan. 200 ga sekundiga beryapti. Yo-mayo. Biza endi bazamizni kuchaytirish kerak. Tencent 1 billionlik lucky spawn bo'ldi. Buni qanday olaman bolalar? 270 Robux? Mana yerda 100 millionlik secret lucky block spawn bo'lgan yana. Bu yerda levelini kuchaytirsa bo'lar ekan. Mana apparatimizda 50 milliondan keyin yana level kuchaytirar ekanmiz. Endi mana hamma pulimizga buni levelini kuchaytiramiz. 500 kadan sekundiga beryapti. Mana мусор larni esa sotaveramiz bola. Bu mashinalar endi bizani salonimizga вообще kerak emas. Selga o'tamiz. Bu mashinalarning hammasi мусор mashinalar. Sotaveramiz ularni. Qani, yerda qanchalik? Secret çıktı mı? Sigaret? Secret. Ha, secret desam, sigaret deb. Короче, bolalar, Robux shopda nima deysizlar? 54 Robuxga Auria degan lucky block ochamiz bolalar. Albatta shu joyda videoga like bosib, hamma kanallarga obuna bo'linglar, pastdagi bolalar. Men har bitta videoda bolalarga, obunachilarga va Telegram kanalimda друзья ga qo'shib, sizlarga Keyboard Escape o'yinida bo'lib treadmill tarqatyapman. 9x lik candylarni treadmilldan tarqatyapman. Sizlar ham obuna bo'lib, Telegram kanaliga obuna bo'lib qo'ysanglar va hamma kanallarga pastdagi asosiy shartlari bo'lib, pastdagi 4 ta kanalga obuna bo'lib qo'ysanglar bo'ldi va skrinshotini olib turib Telegramga tashlasanglar, men hammaga treadmill sovg'a qilaman. E? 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 E, e, bola, 72 ta Robuxga Rainbow Lucky Block ochamiz. Iltimos, menga 0,1 foizlik 1,2 billionlik Cosmic Lucky Block olsammi? Man qara Rainbow, uka qara Rainbow. Давай, пожалуйста, iltimos. 0,1 foizga tushib qolsa bormi, bola, 0,1 foiz. Ko'rsatmasdan videoga like bos, kanalga obuna. E! E! Voy, бля, eng arzoni. Bu bizani лох qilyapti. Voy, bolla qanaqasiga. Man shuncha Robuxim hozir жалко ketdimi? Shuncha Robuxim жалко ketdimi? Давай ochamiz. Voy, ё-моё, bola. Mana shu ko't Amirchik yuvmaganda bu. Yuvmagan. Ochamiz, tamam, birgalikda. Man kosmik ochyapti Amirchik bola, kosmik. Давай ochdim. Zoning qatasan, zoning. Ochib oldimmi? Nima chiqdi? 44 millionlik. Voy, бля, 44 millionlik olgan u. Reverse qilishimiz kerak bolalar. This is your cash and rocket launches. You keep launches both with Robux. Bolalar, biz pullarimizga maksimum reverse qilamiz hozir, chunki reverse bizga ancha pulga yordamlashadi. Shuning uchun reverse qilishimga harakat qilyapman. Yaxshi, 3x reverse 250 million pul kerak endi. 25 millionga Mythic Lucky Block spam bo'ldi. O'shani olaychi, хотя бы shuni olaylik. Yo'qolib ketma, iltimos, iltimos, iltimos. Bo'ldi, sotoldim. Ipladim, ya, xudoga shukr. Ey, boyagi shuncha Robuxni narsadan мусор narsa 500 k. Ha, to'xtanglar, man qimmatidan olib kelay. Shop ko'ti full fullidan olib kelay, fullidan. Mana bu 325 kaligidan oldim. Voy. Bu yorvoradi вообще. 100 kalik mythic tushdi. Nima? Oxirgi raketani ochyapsanmi? Sen o'sha sen ko't o'ynagansan-da. 1 millionlik mana yerda мусор tushdi. Yo'q, 1 millionlik chiqdi. Kerak emas. Qimmat Lucky Block kerak menga. Нормальный mashina kerak. Bola 200 ga beryapti, bu 500 ga, bu 400 ga. Oy! Yana 1 milliardlik spam bo'ldi. Nima bering, nima bering. Voy, бля, men o'lardim hozir, bola, men o'lardim hozir. Sizga bilamanmi? Menga qanday olasan? Тупой, kallang ishlat. I? 50 millionga yana bitta kuchaytirdim. Keyingi kuchaytirish qancha ekan? Keyingi kuchaytirishni ko'rishimiz kerak. Mana kuchaytirishni qo'yishimiz kerak bolalar. Sakkur 1 milliondan beryapti sekundiga, juda ham zo'r. Yana bitta kuchaytiramiz, umid tursin. 20 milliardga kuchaytirsa bo'lar ekan endi. 20 milliardga mana Lucky Block spam degan narsa 20 milliardga kuchaytirsa bo'lar ekan. Man shuncha Robuximni tiqib qo'ydi degan ko'taga boraman. Undan ko'ra mana uni sotib olsam, menga нормальный 44 millionlik kosmik uchar ekan sekundiga. Bu ko'p men aldab ketdi-da. Aldaysan-ku, Sardor. Hali endi zo'rg'a 200 million pul yig'dim. Bor 20 milliardni qachon yig'ib bo'laman men? Menga hozir нормальный Lucky Block spam bo'lishi kerak. 250 milliard? Ha, nima bu? Sakura. Ha, mana eng zo'r mashinam shunaqa ekan. Nima spam bo'ldi? E, 1 millionlik, e, мусор ku, bu легендарный. Короче, mana bu yerda 14 million ekan, F10. Bu nima bu? Вообще chiroyli mashinada mana shu bo'ldi. Ferrari'mi? Mana bu yerda Bugatti'mi? Yo'q, yo'q, bu boshqa bu bolalar. Bu nomi esimdan sal chiqib turibdi esimdan. Hozir bilaman bu. Bu mana Ferrari, mana Ferrari bolalar. Yaxshi shu. Bu Lamborghini ku, Lamborghini. Amirdiki bolalar Lamborghini Aventador ekan. Легендарный Lucky Block spam bo'lgan. Amirchiki prям dahshat ekan bolalar. Secret chiqdi. 100 millionlik. Siroj boylik qani? Iya, Siroj boylik eng zo'r mashinasi 82 dollarlik Tesla. Ё-моё, Tezer deb qo'ygan nomini, Tezer. Oy bola. Men shuncha pul ishlatib ham нормальный ololmadim lekin borib. Qanaqa мифик? Hozir bolalar, pullarimizni yig'ib olaylik. Давай, 1 million yig'ib qo'ysak, agar 1 millionlik spam bo'lsa borku, o'shani ochib qo'yamiz. Нормальный olamiz borku. Hozir mani 670 million pulim bor. Nima olding sen? Oy, eng qimmat raketani olibdi Amir bolalar. Aytdi, reversimizga 250 million pul kerak. Reverse qilmay turamiz bolalar. Hozir bitta хотя бы нормальный 1 milliardlik Lucky Block olishim kerak. Mashina qarang. Nima мусор lar spam uribdi mana u? Mashina qarang. 500 ka мусор ku pul. Yo'q, mashina juda ko'p. Вообще chiroyli ekan lekin mashina bor. Mashina вообще yo'q menga. Mana bu Lamborghini Urus bolalar. Shumi? Да, да, shu bo'lishi kerak. Farruxjon nima keldi bu yerga? Bu yerda indeksda nimalar bor? Men mana shunaqa мусор mashinalar ochib qo'yganman indeksimga. Oldim ama keyin To'xtab tur, ukam, sani zonang u yerda shu joydada. E, nari yoqdasan-ku sen. Ey, mana mana 1 milliardlik spam bo'ldi. Iltimos, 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 iltimos. Iltimos, давай. Iltimos. Iltimos. Ye. Давай, iltimos, iltimos, iltimos. Oldim. Oy, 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 oldim, oldim. Mana qo'yadi, bo'ldi. Oxirgi sekundida. Oxirgi sekundlarda eplab qolganim qaranglar, bo'ldi. 23 millionga Transcendent. Nima? Mythic Lucky bo'lgan spam bo'ldi. 25 millionlik olamiz. 5 millionlik chiqdi ama. 5 millionlik? Мусор ku. Ham otib otib sindiramiz. Давай, bolalar, mana 25 millionlik Trend Cent ochamiz hozir, bolalar. Bunda nima tushar ekan? E, yana bitta shunaqa spam bo'ldi. 1 milliard pul kerak, bola, 1 milliard. Uy, 5 millionlik Trend Cent iPhone. Mana eng zo'r mashina. Boya bittasida ko'rdik, mana shunaqa mashinasi bor edi. 6 million sekundiga. Qarang, man bosaman. Maniki zo'rroq ekan baribir. Bir secret chiqyapti bunda. Secretlar? Ichidan chiqdi. Давай, reverse qilamiz. 2,5 milliardgina pul yig'sak, bo'ldi, hozir reverse qilib tashlaymiz. Hozir pulimiz bo'lsa, maksimum pullarimizga mana shunaqa kuchaytirib tashlashimiz kerak. Hamma mashinalarimizni, bo'ldi. Hammasini pulini qo'shsak, вообще ko'pdan beradigan bo'ladi keyin. Men nima bermoqchi menga? Bir nima bermoqchimi? Mashina bermoqchi menga. Lekin berib bo'lmaydi manimcha bu o'yinda. Yoki bersa bo'ladimi? Bo'ladimi bersa? Bo'ladimi bersa? Unda mana hozir, bolalar, bitta sovg'am bor, bitta братишка ga. Sirojboy nima qilyapti, Sirojboy? Man подарка m bor. Hali ham tezda yuribdi-ku bu. Mana Sirojboy, Sirojboyga sovg'a. Ye, berib bo'lmas ekan. Mana bermas ekan. Mayli, to'y to'y to'ylarda beraman, to'ylarda. Ochamiz. Qani? Eng qimmat mashina 82 million dollar. Bay, yomon havas qildim bor-ku. Ochchi tez. Ey, qo'ying, birinchi qo'ying. Qo'ysangchi, hali buni otma, e, butun otib tashladingmi? Yana 1 milliard. Sanga chiqib yotibdimi? Manga man kosmik chiq, e, mana chiqdi. Yo'qolib ketdimi? Yoki oldim? Voy, мусор ni olib qo'yibman-ku man. Buni olmoqchiman. 9 ta Robuxga olsa bo'lar ekan. Nimani olibman-ku мифик ni? Мифик ni olibman, bolalar. Ochamiz buni ham. Давай. Ye. Demak, мусор. Qarang. Voy bilan. Ha, to'xtab turdi. Hop, Ha, hop, och hop. bo'la. 700 million. Manga mana shu yetadi hozirchalik. Mashinani Mana o'tkazib shu olib tashlayman. O, ana, ana. E, yana 100 ka tushdi. Hozir. Ikkita 100 kaligim bor. Nima narsa sotib keladi? Sell cars. E, faqat mashina sotilar ekan. Laykerlardan qaysi ular? Bu yoqgachi? Manchi, laykerlar o'shachi bersa ular. Yo'q, berib bo'lmas ekan. 5 millionlik Vision. To'xta. To'xta, to'xta, to'xta. Mashina qaranglar. Qo'liga ushlagan. Yo, ye. Ye. Ya! Ye, ye chiqdi. Nega chiqib Mana yotdi? shunday chiqdimi, qarang. Nima? Ey, Ha, to'xtab turdi. ichidan narsa chiqdimi, qarang. Qanaqa? Yo-ma-yo, sen har kuni kirib mana uni olib tashlab ta'mirchi bo'ladi. Mana ularni hammasi olib tashlab ta'mirchi. Har kun kirib o'ynaysanmi deyman sen? Yo'q, bir marta kirdim, chiqib ketdim. Давай zonaga qaytamiz. Мифик Lucky spam bo'ldi yana. Мифик yana olamiz. Mana мифик lar hammasi ochib qo'yamiz. Yana 1 milliardlik. Eshitsam ikkidan chiqdi. Tinmasdan spam bo'lyapti-ku, 1 milliardlik bo'ldi. Sen chiqdi ikki marta. Ha, shop ga borib qimmatroq narsa olib kirishimiz kerak. 700 millionlikni olib kelaman. Qanday плотка to'lamiz endi. Oching, qani oching. Ochyapman, ochyapman. Nima tushar ekan, bolalar? 4 millionlik yana iPhone. Yo-ma-yo, yana iPhone. Narsa chiqmayor. Mana yo'qotaylikchi. Ha, ochamiz, day. Мифик Lucky Block chiqdi yana bitta bitta 25 million, buni olib qo'yamiz. Yana 1 million, 3,5 millionga mana nima Bugatti bo'ldi. 3,5 million Bugatti chiqdi yana. Mana olib tashlaymiz. Mana Lucky Blocklar ham o'zi kerak emas bor. Bu мусор ekan bu Lucky Blocklar. Ochib ko'rakchi. Bu tursin, bolalar, bu ham tursin. Legendary Lucky Block spam bo'ldi. Buni yo'qotamiz, o'rniga buni ochamiz. Va buni ham och. Aytgan yana 100 kalik spam bo'lyapti. Faqat Lamborghini bu. Olamiz buni ham. Buni ham ochamiz. Ichidan borku вообще eng qimmat редкий tushib qolsa, lekin вообще jinni bo'lib qolaman. Ye, 72 ka. Издеваться qilyaptimi bu? 50 dollarligini oladi. Yana chiqdi mana 1 milliardlik. 150 milliard. 1 milliardlik oldim yana. 17 17 dollarlik tushdi menga. Aka, 100 milliard, 250 milliard chiqdi bular. Yo'q, e? Hozir. Secret Lucky Block bo'ldi. 100 million ekan ataki. Rangi. Qanaqa? Man hozir maoshlarni sotaman. Da, hozir man kuchaytiraman. 10 trillionga. Man zonangda narsasini Lucky Block spam qilgan 10 millionga, 1 trillionga Godly. Godly spam bo'ldi. 600 Robux. Godly spam bo'lganda bo'ldi. Mana 100 million secret ochib ko'rakchi. Yana bitta secret chiqdi. 500 ga mana yana narsa tushdi menga. Mayli, qo'yib buni ham ochib ko'ramiz. Day, bundan nima chiqar ekan? Bundan qancha? 70 ga нормальный. Endi mana sotaveramiz. Buni o'rniga buni ochib ko'ramiz. 500 dollar, 500 nariga. Yana 100 million secret chiqdi. Ikkinchi этаж ga joylashtirib qo'yamiz ularni, ikkinchi этаж ga. Endi nima olib bo'lmayapti? O'yin qotib qoldi. Mana yerda nima chiqmayapti Robux. Yo-ma-yo. Ha, bo'ldi, endi to'g'rilandi. Bo'ldi, bo'ldi. Короче, aniq qilamiz. Mana yo'qotamiz. Mana Trendsetterda ochamiz. Chiqibdi, бля. Давай, bolalar. Nima tushadi? Nima tushadi? Iltimos, qimmatidan. 4 millionlik demon. Bunisi boshqa gap. Qatqal bu? Да. Menda 1 milliard chiqdi. 1 milliard. 1 milliardlik вообще ko'p chiqyapti menda ham. 20 milliardga hozir narsamni kuchaytiraman, bolalar. 20 milliard pul kerak. 20 milliard? Да, вообще. Nima deysizlar? 20 milliardga mana uni kuchaytirsam yaxshimi yoki mana yerda o'zimni narsamni kuchaytirsam yaxshimi? Pullarini kuchaytirsam. Mana uni kuchaytiraychi mana maksimumga. 17 million beryapti. Ё-моё, mana 7 million beryapti. Mana hammasi kuchaytirib tashlaymiz. Hozir 1 milliardlik chiqib qolsa, lekin man dahshat bulardi bor 1 milliardlik. 1 milliardni вообще easy yig'adigan bo'lib ketibmiz, bolalar. Bizga mana kerak emas mashinalar bor. 500 kaligi bor, 300 kalik. Secret chiqdi yana, secret. Secret kerak emas bizga. 1 milliardlik kerak. 950 millionim bor. Mana bu yerda mana kuchaytirishimiz kerak 419 millionga. Давай, короче, reverse qilamiz. Reverse'imiz 2,5 milliard ekan. Endi selga olib borib esa mana bu мусор mashinalarni sotib kelamiz. Давай, zonaga o'tib, qani bu yerda 1 milliardlik spam bo'ldim. Yo'q, faqat secret spam bo'lyapti. Ha, pulni yig'ikchi, bizada 2,5 milliard bo'ladi. Bo'lar ekan. Давай, bunisi boshqa gap. Уже 1,5 milliard pulimiz bor. Давай, keyingi reverse nechida? 25 milliardda bo'ladi. 25 milliardga yig'sak, keyingi reverse qilar ekanmiz. Sakuralarni o'zi sotaversak ham bo'lardi, mana ularni, lekin bo'pti, hozirchalik joy ko'p, zonamizda turaversin. 6 milliard pulimiz bor, bizda maksimum hozir 20 nechadan milliard pul yig'ishimiz kerak. 20 milliardga buni va eng zo'r mashina 17 millionlik Demon, bolalar, 17 millionlik. Ancha kuchayyapmiz, mana undan o'tib ketdimiz, bola, obunachilar. 14 million uniki. Ya'ni kimdan o'tib ketdik, bolalar? 6 million buniki, Amir 82 millionda bor. E? Sirojboy! Nimaga Tesla harakat turibdi? Ay, 1 milliardlik nima? Bu ko'p spam bo'layotganda hozir spam bo'lmayapti endi. Boya ko'p spam bo'lganiga nima? Chiqdi 1 milliardlik hozir. Menga ber. 16 milliard pulim bor. Mutlaq, мифик мусорка. Menga 20 milliard kerak. 20 milliardga narida kuchaytiraman hozir, bolalar. Men reverse qilmayman endi. Endi men narida kuchaytiraman. Oppa, 20 milliard bor. Endi biza like upgrade. Mana 4-level qilamiz. Yaxshi, 10 trillion so'rayapti endi mendan. Давай, endi 1 milliardlik chiqsin, давай. Faqat 1 milliardlik chiqsin endi. Пожалуйста, давай, давай, давай. Мифик chiqdi. Endi bola bundan keyin уже вообще редкий lar chiqish boshlaydi, hozir ko'rasizlar. Endi bu легендарий lar chiqaveradi, bola, легендарий lar. Вообще tez-tez chiqadi. 5 milliard pulim bor. 25 milliard qilsam yana reverse qilaman. Men aytdim, mana shu mashinani kuchaytirishimiz kerak biz. 12 milliard demonimizni kuchaytirish, lekin bu mashinani zo'rligini qaranglar, bola, turishini qaranglar buni. Ё-моё, menga eng yoqqani mana shu mashina bo'ldi. И keyin mana shu ham, keyin bu ham yoqdi. Mana bu ham. Nima? 200 milliard yig'ib tashlabsanmi? 250 milliard chiqdi. Ha, ha. Mashina olacak. Milliardlik chiqsa kutaman-da, 1 milliardlik chiqmayapti, vallahi. Yig'ikchi 1 milliardlik op zonani to'ldirib tashlasam, bola juda ham ko'p pul ishlaydigan bo'lib ketadi. А так mana 17 million bilan zonadan serverimizda ikkinchi o'rinda, Arsikdan keyingi ikkinchi o'rinda turibdi mani demo mashinam. Yoraveradi bu mashinam, bolalar mani. Qani 1 milliardlik chiqadimi, yo'qmi? 20 milliard pul yig'ib qo'ygan. 20 ta chiqsa hozir 20 ta olaman. O'ziga ham mana joyda kuchaytirish 10 trillion. Bu nima bu buncha qimmat, bolalar? Mana hal arzonroq qilsa bo'lmaydimi, arzonroq? Arzonroq qilsa bo'lmaydimi? Indeksda qanaqa mashina ochdik? Dahshat mashina ochib qo'ydik agar bor lekin. Tamam chiqdi, ey 1 milliard. Menga nima chiqmayapti? 2 soat bo'ldi. Men 5x luck topib qo'yaymi yoki? Man chiqdi. 110 pul yo'q. 1 milliard milliard chiqishini kutamiz полностью. Думаю, bo'ldi, godly spam bo'ldi, lekin menda pul yo'q. 1 trillion, ё-моё. Qachon men 1 trillionga oshaman, 1 trillionlik. Легендарный dan taqvo chiqma. Hali Amirchi yig'magan u Gadlini pulini, bolalar. Men qayerdan Gadlini pulini yig'aman, lekin menga Gadlin chiqyapti, menga 1 milliardlik chiq, iltimos. Nima chiqdi? Nima chiqyapti menga? Uy, va nihoyat, bola, 1 milliardlik, va nihoyat, va nihoyat. Да, endi ketma ket. Juda ham ko'p chiqib tashlasa bor-ku. Men shopga o'tayda, qimmatidan mana narsa olaman. 7,5 milliardlikni olsammikan? 7,5 milliardlikni olaman, bolalar. Bombardimon qilib tashlayman hozir. Nima tushdi? 5 millionlik tushdi, bolalar. Og'a, Ha? 250 milliard o'ynadi. 250 250 milliard endi u lucky block chiqmaydi. 24 million sekundiga beryapti. Ё-моё! Man mashina, ye! Obunachi nima tushirib oldi? Amir, sandan ham o'tib ketdi mana obunachi. 96 millionlik Spider degan moshinasi bor ekan bola, kosmik. Yo-mayo bola, zo'rligini qaranglar. Milyonluk var. 200 millionlik mashinami? Qani? Yana 1 milliardlik san bo'ldi. Olamiz buni ham. Yana 1 milliardlik. Oy oy oy, ikkita. Oy, yana 1 milliardlik. Ketma-ket 3 ta 1 milliardlik spam bo'ldi. İyi. O'zi ham ketma-ket bo'ldi. Mana sotaramiz, bu kerak emas. 500 ga ham kerak emas. Ya 700 ga ham kerak emas, tay. Buni qo'yamiz, tay, iltimos dahshatidan tushib ber. Iltimos, iltimos qilmadadan. İyi. Voy, 4 millionlik. Normal bo'ladi, o'rtacha, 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 o'rtacha. Tamam, sotamiz. İyi, bana bir trilyonluk Давай. çıktı. Nima chiqadi? 1 trillion? Aldagan bo'lsang ertaga ol. Men 6 millionligi spam bo'ldi menga. 6 millionligi. Qani bola qiz? 25 million. Eng zo'r mashinam shu bo'ldi. Давай, endi yana bitta buni qo'yamiz. Bundan ham daha eng редкий, eng qimmati, пожалуйста. 6 millionlik yana. Bunisi boshqa gap. Bunisi boshqa gap. Nima? Abunacı mı? Maniki, maniki zo'r bo'ldi. To'rtinchi etajmi? Uchinchi etaj abunachimi? Вообще ko'p ekan. Qo'y, ikkita etaj. Oy oy oy, 1 2 3 4 5. Ha, ikki etaj, hali birinchi etaj ham endi to'ldi. Tushunmayu. 1 milliardlikdan bu 3 ta ketma-ket chiqqan menga вообще zo'r bo'ldi bola. Serga olib borib, mana musorlarni sotaveramiz. Sen ketma. Ha? Saçma. Ha. Şey, uçtan çıkarverdi sen. Ha, shunga. 250 milyon çıktı. 200 milyon var. Yo'qotib qo'ydingmi? Voy тупой. O'lgirmaysan endi. Endi o'lgirmaysan. Ko't bo'ldi yor, ko't bo'ldi. O'zida bosib yubordik. Endi o'zi 4x bo'ldi pulimiz bo'ldi. Yana chiqadigan bo'lsa bir milliardlik, yana bir milliardlik olib tashlayveramiz ekan. Yo'q, короче, bo'ldi. Men mashina showroomimni ko'rdinglar bo'ldi. Mani salonimda mana bu yerda 12 millionlik, 17 millionlik, 25 millionlik mashina, 24 millionlik, 25 millionlik yana bor. 10 million, 9 million, 3 millionlik mana shu yerga qo'yamiz. Короче, bola, juda ham zo'r salonim bor bola. Videoga like bosib, kanalga obuna bo'lib qo'yishni unutmanglar bola. Hozir ana shu yerda zonasini ko'rib qo'yamiz. Qaysidan zona ishimi? 211 million? Hozir mashinalarni ko'ramiz. 25 yil 211 million kosmik. Molay, мусор ekan, bitta kosmiking bor ekan zo'r. Bo'ldi. Ikkinchi etajda mashinasi yo'q. Yo'q, короче, bo'ldi. Amirchikda faqat kosmik. Uy, menga 1 milliardlik spam bo'ldi. 1 milliardlik, давай, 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 давай. Shekilli. Hozir ochib ko'raychi, bola. Hozir ochib ko'ramiz. Ikkinchi etajga. Давай. E, bu yerda bitta plot olish 500 ga ekan. Easy ochib qo'yamiz. Çıktı. Ochamiz. Cho'pga borib normalroq narsa olib kelib 7,5 milliardligini olgandik boya. 7,5 milliardligini olamiz. Давай, nima tushar ekan bolalar? Уже ochilib bo'ldi. 408 millionlik bo'ldi. Buni ham 12 milliard bunisi kuchaytiramiz. 16 million berib turadi tepada. Juda ham zo'r bolalar. Plotga qaytamiz. Yo, shu joyda bolalar videoni yakunlayman bolalar. Videoga like bosib, kanalimizga obuna bo'lib qo'yishni unutmanglar. Pastdagi to'rtta kanalga obuna bo'lsanglar, men shartlarni aytdim bolalar. Короче, keyingi ko'rishguncha goodbye.